Xalqda ajoyib ibora bor. Topgan gul, topmagan bir bosh piyoz. Kuzatilayotgan anomal sovuq havo uyda isinish va 20 gradusli sovuqda issiq ovqat pishirishning iloji yo'qligi nochorlik tuyg'usini uyg'otadi. Bugun Farg'ona shahar Ipak yo'li mahalla fuqarolar yig'ini raisi hamda hokim yordamchilari tashabbusi bilan mahallada yolg'iz qariyalar, ko'p farzandli ehtiyojmand oilalar, nogironligi bo'lgan shaxslarga ko'mak berish maqsadida 30 kg osh damlani tarqatildi. Osh damlab nogironlarga, qariyalarga, boqusini yo'qotganlarga, shularga mana shu oshni xolis xizmat qilib shu oshni tarqatyapmiz. Har qanday sharoitda ham odamlarga yaxshilik qilish xalqimizga xos insoniylik fazilatlaridan biridir. Ipak yo'li mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchilari hamda faollari aholi xonadonlariga osh tarqatdilar. Yakka yolg'izlar, nogironlar hamda kam ta'minlangan oilalarimizni mana shu mahalla fuqarolar tomonidan, hokimlik tomonidan kecha kunimiz xabar olindi. Turibdi. Shunday fuqarolarimiz hozirda qishdan eson-omon chiqib olish maqsadida qo'limizdan kelgancha baholi qudrat mahallalarga bepul oshlar tarqatib xabarini olayapmiz. Saxovatli insonlar savob olish umidida birinchi navbatda boquvchisini yo'qotgan ehtiyojmand oilalarga o'z yordamlarini ko'rsatib kelmoqda. Farg'ona shahar Ipak yo'li mahalla fuqarolar yig'ini G'oliblar ko'chasida istiqomat qiluvchi Ranoxon Otaboyeva ikkinchi guruh nogironi. Yakka yolg'iz ayollar daftarida ro'yxatda turadi. Rahmat, ajonlar sog'biz, Alloh rozi bo'lsin. Mani yo'llaqasa sizlar Alloh yo'llaqasin. Hamisha tanjonlar sog' bo'lsin. Rahmat. Nima niyat qilsalaring, boshlaring toshdan bo'lsin, topkanlaring yaxshi bo'lsin, to'ylarga buyursin, hojilarga bor, hoji ota, hojona bo'linglar, hammalaringiz iloh. Hech kim e'tiborda chetda emas, shu yo'r ostida. Mahallamizdagi beshlik tashabbusi va shu mahallamizda yashab istiqomat qilib, tadbirkorlik qilib kelayotgan homiylar yordami bilan yana mahallamizda ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan, yakka yolg'iz, qiynalayotgan oilalarga 30 kg miqdorida osh damlab, ularning holidan xabar olinib, sovuq kunlarda kayfiyatlari, sog'liklari, oilaviy ahvollari, sharoitlari o'rganilmoqda. Xalqimizda savob ishini har kim har kuni qilish kerak degan ibora bekorga aytilmagan. Shunday ekan mahalla fuqarolar yig'ini faollari hamda hokim yordamchilari yurtimizda hukm surayotgan izg'irinli kunlardagi savobli tashabbuslari tahsinga sazovor.